Tohtat durun ya, ahmet durun ya. Tohtaymıyorsan ozumda ufuk var. Bu çıkıp yeter daha hazır. Kiriş imtihanlarının asanlaştırılgenliği, talebeler... Oy, gitti. Yok, evine. Kendi işlerde israk etmeyi, o zor. Mamlakatimizda yildan yilga yoshlar o'rtasida oliy ta'limga bo'lgan intilish oshib bormoqda. Kirish imtihonlarining soddalashtirilganligi abituriyentlar uchun o'qishga kirishni osonlashtirdi. Talaba bo'lgan yoshlarning bilim darajasi qay holatda ekanligi ta'limga be'tibor bo'lmagan har bir inson uchun qiziq. Biz hozir Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetiga tashrif buyurdik. Bo'lajak iqtisodchilar bilimini sinab ko'rish uchun ularga bir qancha savollar berib ko'rmoqchimiz. Budjet so'zining ma'nosini bilasizmi? Yo'q, endi. Budjet so'zining ma'nosi Misol uchun biron firmani o'zini byudjeti bo'ladi. Ana o'sha kengash ishtirok etmay, uzr. Byudjet so'zining ma'nosini yo'q bilmayman. Shu kontrakt davlat byudjetiga tushgani uchun talabani bergan anaqasi to'lovi, shuncha menimcha byudjet deyiladi. Tejash ma'nosini bildiradi. Yo'q. Byudjet shu o'qishlarga to'lanadigan pulda. Davlatda byudjet har bir davlatda byudjet bo'lgan sari shu davlat tushadigan byudjetdagi daromadlar pullar byudjet deb ataladi. Ha, xo'p, rahmat. Faqatgina sof foyda qoladi. Shu sof foyda o'sha korxona yoki davlatning byudjetiga tushadi. Shu byudjet hisoblanadi o'zini. Qora to'plagani sifatida beriladigan imtiyoz. Xo'p. Byudjet degani shu davlat hisobidan ta'lim olish. Davlat byudjeti. Ma'lum qiymatga ega. Yo xohlasam qog'oz bo'lsin, yo bo'lsa tanga bo'lsin. O'sha o'z ichiga olgan o'sha byudjet hisoblanadi. O'zi. Hozir meni banker turib o'zlari aytadi. Ey, jurvara. No, I'm telling you. Byudjet so'zining ma'nosi bu pul jamg'ariladigan, to'planadigan nimadir. Tashkil etmaydi. Faqat byudjet korxona yoki ishlab chiqaruvchi korxona yoki любой korxonani belgilangan byudjet, ya'ni summavoy balansi. Bepul ta'lim, davlat tomonidan qoplab berilgan ta'lim. Grant asosida o'qishga qabul qilingan byudjet ma'nosi. Mayda kontraktga qabul qilingan. Общая прибыль, если у вас есть, например, byudjet so'zining ma'nosi hamyon degan ma'noda. Stipendiyasiz, qanaqa to'lovsiz bo'lgan o'qish turi, ya'niki tekin grant asosida. Har bir universitet fakultetlari bo'lsa, davlat grant ajratiladi. Mana shu grantda o'qiyotgan o'quvchilar to'lovsiz, qanaqa kontraktsiz byudjet ta'limda o'qiydi. Byudjet davlat g'aznasi bo'lsa kerak. O'sha. Tekin. No aytganda o'zbek tilida qisqaganda tekin. Davlat grant bo'yicha bu o'qishda ma'nosini ham bilsam kerak. Ayting. Qo'ying, bo'lmaydi bu byudjet. Byudjet so'zi ingliz tilidan olingan bo'lib, sumka, hamyon, mablag' degan ma'nolarni ifodalaydi. Va u davlat, muassasa, korxona va shu kabilarning ma'lum muddat uchun oldindan belgilab qo'yilgan kirim, chiqim, daromad, boromad sistemasidir. Mahsulot narxi 100 ming so'mga baholandi. U o'tgan oyda 10% tushdi va bu 90 ming so'mga narxlandi. Keyin bu oy esa yana uning narxi o'z holiga qaytdi va ammo uning narxi 100 ming so'm emas, 99 ming so'mni tashkil etdi. Bu holat nima bilan ifodalanadi? Chunki 90 ming so'mda 10% ga oshgan. Yo, bilmadim o'zini. 90 ming 10% 9 ming bo'ladi shuncha. Inflyatsiya yo'q. Rahmat. Chunki 90 mingni 10% olganimizda 9 ming to'g'rimi? Shu 9 ming ko'tarilganda, ya'ni kurslar almashgan bo'lishi mumkin. Kursal. Chunki zararga tushdi-da bu narsa. Inflyatsiya tufayli. Menga shunga katta sonning foizi, kichik sonning o'sha darajadagi foiziga nisbatan baribir kichkina bo'ladi. Chunki asosiy qiymati pastroqdan foiz chiqarilyapti-da, bunda 90 mingdan, undan 100 mingdan chiqarilgan. Va? Zutliroq bo'ldi. Rahmat. Jurvara. No, I'm telling you. Sifat miqdoriga, sifatga qarab o'sha pul miqdori o'zgarishi mumkin. Birinchi marta pastlaganda 10% pastlagan 90 ming so'm bo'lgan. 90 mingda 10% 9 ming bo'lganligi uchun 99 ming. Inflyatsiya, ya'ni pulni qadrlashsizligi, mahsulot kamaydi. Kamaygandan keyin yana 10% ga ko'paysa, o'zini 10% ga ko'payapti. Oldingi nimani 10% ga ko'paymaydi-da, o'shaning uchun 90 yana 10% 9 ming bo'ladi. 99 ming. Не знаю.
Çünkü 90 milyonun 10 faizi 9 milyon som bo'ladi. Shuning uchun 99 milyon qiladi. Ha. Mahsulot narxi pastlab ko'targanligi uchun 10 faizga ko'tarilib, 10 faizga tushib, 10 faiz ko'targanligi uchun. Pul qadrsizlangani baraka. Xo'p, rahmat. Unda birinchi sabab o'sha pul qadrsizlangani, chunki yana 10 faizga pasaydi. Avval pasaydi. Ha, avval pasaydi. Ko'tarildi, ikkinchi oy yana 3-chi oyda tushdi 10 faizga, shuning uchun 90 ming bo'ldi. Balki inflyatsiyadir. Rahmat. Inflyatsiya hisobiyasi. O'tgan davr mobaynida valyutaning qadrsizlanishi, ya'ni inflyatsiya natijasida qiymat 99 ming so'mga teng bo'ladi. Pul atamasining yunon tilidagi ma'nosi tiyin degan ma'noni anglatadi. Xo'p, pul atamasining turkiy tillardagi ma'nosini bilasizmi? Aqcha bo'lsa. Rahmat, sog' bo'ling. Men bilsam bilmayman. Bilmadim. Dinor bo'lishi mumkin. Rahmat, sog' bo'ling. Pul atamasi dirham mi? Yo'q, turkiy ma'nosi bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q. Narsalarni ayirboshlashga kerak bo'ladigan qog'oz yoki buyum deb aytsa bo'ladi. Ma'nosini bilasizmi? Kimoz denge emasmi? Xo'p. Pullarda turkiy ma'nosi? Yo'q, hech eshitmaganman. Yo'q. Yo'q, turkiy pul so'zining turkiy tilidagi ma'nosi pulla. Bundan xabarimiz yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Yo, bilmasam. Yo, uni ham bilmasam. Mol. Atoqli olim, o'zbek tilshunosligining yetakchi va zabardast vakillaridan biri, Abdulhamid Nurmonovning so'z mulkiga sayr risolasi va boshqa ko'plab manbalarda keltirilishicha, pul so'zi turkiy tillarda ko'prik degan ma'noni ifodalab, uning o'zbek tilidagi qimmatli qog'oz, kupyura va fors tilidagi ko'prik ma'nolari o'rtasidagi farqlar ochib berilgan. Ya'ni ko'prik qirg'oqlarni tutashtirsa, qimmatli qog'oz odamlarni birlashtiradi. Talaba bo'lgan o'g'il qizlarning bilim darajasi qay darajada ekanligi, ularning o'z sohasi bo'yicha qay darajada bilimga ega ekanligini ularning bergan javoblaridan bilib olishingiz mumkin. O'qishga hujjat topshirganlarning 51.2%, 56.7 ball ham to'play olmaganligi yaqin kunlarda barchani o'ylantirgan masalalardan biri bo'ldi. Shu joyda bir qancha savollar tug'iladi. Ta'lim sohasi qay ahvolda? Talabalar imtihonga yaxshi tayyorlanyaptimi? Xo'sh, yoshlar bilimsizligiga kim aybdor? Farzandlari uchun yetarlicha vaqt va mablag' ajrata olmayotgan ota-onalarmi yoki yaxshi ta'lim bera olmayotgan maktab tizimmi? Balki talaba yoshlarning o'zi aybdordir. Siz nima deb o'ylaysiz?